Qilaveradi. Assalomu alaykum, hurmatli Apple Go oilamiz. Hammaga xayrli kun. Man bugun mahsulotlarimni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Aynan Apple Go kompaniyasiga kirishimga sababchi mana shu mahsulotlar bo'ladi. Bu kompaniyaga 12 millionlik VIP paketda hamkor bo'ldim. Sababi o'zimni farzandimga doimiy ichirganimda yaxshi natijalarni olib, VIP paket imkoniyatlari bilan tanishganimdan so'ng, mana shu mahsulotlarni olishga qaror qildik. Mana hamma mahsulotimiz kelgan. Bularni hammasini o'zimiz uchun olganmiz, oilaviy ichamiz. Xudo xohlasa, ilohim shifoli bo'lsin. VIP paketlardan berilgan promotionlardan sizlar ham foydalaninglar. Ham pul tomonlama, ham mana mahsulot tomonlama ancha biz o'zimizga foyda oldik. Hozir bularda ichirish boshlaganman. Mana Mels kelgan. Mels mahsulotimiz, bilasizlar, tozalanishga judayam kerak. Alt kelgan, Brain olganmiz. Beauty 3 pachka olganmiz, bittasini ichirish boshlaganman. Happy, bu ham har kuni bir donadan beraman. Judayam yaxshi. Bu yoqda Gru kelgan, mana shuni hammasi Gru, qizlar. Mana bunisi Sled. 2 mahal ichirishga buyurishgan o'g'limga. Mana ichirish uchun olganmiz. Buni hammasi Sled. Bular Relax mana. 8 pachka Relax kelgan, kuniga 2 mahaldan ichadi o'g'lim. Hammasi yaxshi mahsulotlar, ichirib natijalar olyapman inshaalloh. Bundan keyin ham natijalarimiz bo'lsin. Ilohim shifoli bo'lsin. Mana mahsulotlarim. Endi oilaviy ichishni boshladik o'zi. O'g'limga, xo'jayinimga, farzandlarimga albatta birgalikda kompleks qilib berishga harakat qilyapman. Hammasi brend mahsulotlar, yangi, упаковка lari ham judayam zo'r. Bularni tarkibini o'qib ko'rganman. Happy har kuni kerak ekan har bitta insonga-da. Bundan ham har kuni bir donadan beraman. Hozir meni qo'limga shu mahsulotlar yetib keldi. Samarqand Ersoga rahmat. Bir kun, 2 kunda chiqazib berishdi. Yetib keldi qo'limga, ichirishni boshlaganman. Hamkor bo'lmoqchi bo'lganlarga ham tavsiya qilaman. Kattaroq paketda hamkor bo'lsanglar, o'sha komandaviy balldan, binardan yaxshi daromad, foizinglar yaxshi bo'ladi deb mana shu imkoniyatdan foydalanib biz VIP paketda hamkor bo'ldik. Mana shuncha mahsulotni birdaniga oldik. Hammaga tavsiya qilaman, bemalol olib ichishinglar. Oilaviy ichish kerak ekan degan xulosaga kelganmiz biz. Mana mahsulotlarimiz qanaqa chiroyli, qanaqa zo'r. Yaxshi ko'ramiz biz Apple mahsulotlarini mana.